Assalomu alaykum. Qashqadaryo qarshi. Qashqadaryoning Qarshi shahridan bizani ustaxonamizga tashrif buyurgan, rulda o'tirgan ukamizni bizani servisda ikkitalik oynani o'rgangan ukamiz hisoblanadi. Rahmatjon ismlari. Qashqadaryoda o'zini servislari bor. Xudo xolisa, yana ham ishni puxta qilishligi uchun o'zlari Qashqadaryodan o'sha Qarshi shahridan avtomobil egasini bizani servisga olib kelib, ikkitalik oyna xizmatimizdan foydalanib yana ham ishni mustahkamlab, Xudo xolisa Qarshi shahrida ikkitalik oyna xizmatini rivojlantiraman. Shu mijozlarimizni to'lovini qilib, ikkitalik oynani bemalol almashtirib, mazza qilib yurishligi uchun men ham xizmat qilaman deb, Xudo xolisa ushbu niyatlarni yo'lga qo'yib, qilib bizani servisga kelib, 8 oylik shogirdimiz bor. Ismi Hikmatulloh, baraka topsin. Har bitta ikkitalik oynani qo'lidan kelgancha cho'tki bitiryapti. Men gapirib turib o'zim hech qanday chiqmayapman, endi jahlilar chiqmasin, vaqt bo'lmayapti. Shogirdlarga o'rgatib, shogirdlarning o'zi o'sha garantiyasini ham, hamma narsasini cho'tki qilib bitirishyapti. Hozir cho'tki bitirganligini o'zingiz ishlashidan guvoh bo'lishingiz mumkin. Bitta qora oynani ko'taramiz. Qora oyni ko'tarildi-yu. İkinci tarafı ham. Azgina bu yoni ochiling. Ha, narini ko'taringlar. İkinci taraf ko'tarilishini ko'ramiz. Ko'tarildi. Tushiramiz nari yo tarafga. Buni ham tushirib olamiz. Bitta ko'taring mana shu taraf jigarim ko'tar. Mana zazorlari pritik turibdi. Ichki qat ochilib qolmagan. Eshiklar yaxshi tushiramiz qora oynani. Apshikani zazorlariga nazar tashlaymiz. Hech qanaqa zazorlar yo'q. Hop, bu yoqqa ko'tamiz. Bu yoqda hech qanaqa bolt, gayki, shayba, mayba hech nima yo'q. Oq oynani ko'tarilishi. Tezligi ham normalli tezligi ham. Nariyo taraf buni tushiraman azgina. Nariyo taraf ko'tarilishi. Ikkala o'yin ham kijonim. Ikkala o'yin xizmatimizni bu avtomobilga tayyor bo'ldi. Xizmatga 1 yil garantiya beramiz. Qorani detsil ko'tarib qo'y, jigar. Mana shu yana azgina. Bo'ldi, endi katta bo'lganiga o'xshading ekan. Xo'p. Ikkitalik oyna xizmatimizga 1 yil kafolat beramiz. 1 yillik ichida har qanaqa kamchilik chiqib qolsa, tekinga qarab beramiz. Har xil gap-so'zlarni biz chetga suramiz edi. Prosta sizlarni taklif qilamiz. Ikkitalik oyna xizmatimizni Comfort Tuning ustaxonasida aynan qilingan avtomobillardan bittasi Trailblazer, Spark, Cobalt hamda Gentra avtomobillari. Captiva'ga ham Xudo xolisa qilib beramiz, Nexus'ga ham qilib beramiz, Nexity'ga ham qilib beramiz. Bexijolat telefon qilib kelishingiz mumkin. Ozgina qiynalishimiz mumkin bo'lgan avtomobillar Открывание qilib yetadiganimiz Matiz bilan Damas gazini qiynalishimiz mumkin, lekin unga harakat ko'ramiz. Nima deysan? Variant, Xudo xolisa unga harakat qilamiz. Faqatgina bitta taklifimiz, iloji boricha to'lov qilib bu xizmatdan foydalaninglar. Biz hech kimni hech qanaqa noqonuniy narsaga dalolat qilish niyatimiz yo'q. To'lov qilib foydalansanglar, o'zingizdan yosh katta, padar buzurg'voringlar yoki onaxonlar, o'zingizni haydaydigan avtomobillar, ular ham foydalansa albatta foydali bo'ladi. Qorani tushiramiz, oqqa bemalol ko'tarib, oqqa ko'tarib qo'yib yosh katta odamlarga bersa, qorong'uda ham qiynalishmaydi. Faqatgina shu dopstva bilan sizlarga qilib beramiz. Bu narsa qanaqadir muddatli narsa emas. Xudo xolisa to'g'ri ishlatilsa, ortiqcha zo'r qishlar bo'lmasa bu narsada 5 yil, 10 yil turaveradi. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi Xudo xolisa. Iloji boricha hech qanaqa muammosiz ishlarni bitirib berishga harakat qilamiz. Ana endi yana davom etadigan bo'lsa, buni YouTube platformasiga ham qo'yamiz, Instagramga ham qo'yishga harakat qilamiz. Bu avtomobilga ikkitalik oyna haqida mana shu to'liq ma'lumot berdim degan umiddaman. Amerikanka faro sinfga qilganmiz, lampochkalarini ham zo'rini sinfga qilganmiz, LED tumankiga sinfga qilganmiz, dalniga ham LED sinfga qilganmiz. Orqasiga optra faro sinfga qilganmiz. Optra amerikanki hozirgi kunda 345-350 dollar atrofida oldi orqa sotilyapti. O'zini radnoyini hozirgi kunda bozorlarda 70 dollar yangi bo'lsa oldi orqani olib qolishyapti. Kesili bizda u narsalar ham bor. Amerikanki Pavarotti deyiladi, zangori rang. O'zbekchasiga shu olov rang yoki sabz rang deyiladi. Ruschasiga oranjiy bo'ladi. Mana shunaqa Pavarotti qo'yib berganmiz. Buni narxi 100 ming so'm atrofida. Farani qo'yib berishlik xizmatimizda bilijniga LED, dalniga LED, tumankiga LED, orqa farani komplektini 180 ming so'mga xizmat haqqisini qilib, cho'tki qilib o'rnatib beramiz.
Bilijini yoqib, danlini yoqib qo'yganda ham xudo xolis faro chiqib qolmaydi. Ko'pchilik amerikanka o'rnatilganda ustalarni yomonlash maqsad deytmayman. Odatda danlini yoqsa bilijni o'chib qoladi. Bunda unaqa bo'lmaydi. Bizda shu salon qismidan Rahmatjon ukamizga tushuntirib oldik qanaqa qilinishini. Qashqadaryo Qarshi shahrida shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, nomer qoldiramiz. Ismi Rahmatjon, 1,5 yil, 2 yil yaqin opti bor. İşlerini Xudo xolis sifatli qiladi, uyaltirib qo'ymaydi degan umiddamiz. Nabodi har qanaqa kamchilik bo'lsa, bizga Qashqadaryodagi Qarshidagi shogirdingiz Rahmatjonni qildiruvdi. Cho'tta kasak chiqib qoldi desanglar, biz o'zimizga gapda, muomalada, tarbiyada adabini berishga harakat qilamiz. Xo'p, Cobalt avtomobillariga Xudo xolisa Cruise Control programmasi bilan birga, knopkalarini joylashtirish bilan birga, zazorlarni pritik qilib, zo'r qo'yish kerak bo'ladigan bo'lsa, unaqa xizmatlarni ham qilib beradi. Signalizatsiya, elektronika, fara, mara, shum izolyatsiya, shunga o'xshash xizmatlarni ham ukamiz cho'tki qilib qilib beradi, Xudo xolisa. Comfort Tuning nomidan chiqsanglar, nimadir bonus, nimadir aksiyalar qilib beradi. Uni o'zi Xudo xolisa bosh qotiradi. Sizlarga xursandchilik bo'lishligi uchun bizning nomimizdan chiqsanglar, iloji boricha zo'r qilib berishga harakat qiladi. Nomerni yozib qo'yamiz, Qashqadaryo qarshini qatida, ustaxonamiz. Qarshi tumani, Beshkent shahrida, Orientir. Nima bor yon atrofida? Yon atrofda chuqur choyxonani yonida. Chuqur choyxonani. Nima? Sher choyxonani yonida. Sher choyxonani yonida ustaxona joylashgan. Yana Nobodoga lokatsiya paketsi Telegram yo'l yo'q qilib topishib olib, ikkitali oynani ham Xudo xolasi cho'tki qilib bitirib beradi. Aloqaga chiqinglar. Akamizdan juda xursandmiz. Erinmasdan Qarshi shahridan bizga kelib, shu ishlarni qildirganligidan juda ham xursand bo'ldik. Bizga ishonch bildirib, ko'ngillari xotirjam kelib, ozgina choy-poy hazil-huzul qilib mazza qilib Xudo xolasa o'zlarini shaharlariga yetib olsalar biz ham xursand bo'lamiz. Okam bilan kelishdik, mashinani egalari bilan Qarshiga borsak ko'rishamiz niyat qildik. Hammanglarni kutib qolamiz. Endi Qarshi shahrida ham ikkitali oyna xizmatlarimizni davom etadi. Vodiyda, Farg'onada ham ikkitali oyna xizmatlarimizni qiladigan ustakalarimiz bor. Nomerlari kerak bo'lsa telefon qilib bilishinglar mumkin, lekin Qarshili ustukamizni nomerini yozib qo'yamiz. Xizmatga bu yoqishi ham Xudo xolisi 1 yil garantiya beradilar. 1 yil ichida har qanaqa kamchilik bo'ladigan bo'lsa, Comfort Tuningdagi ustaxona qanaqa qilib bartaraf qilib bersa, xuddi shunaqa sizlarga rasxod qildirmasdan, ya'ni ayb buniki bo'lsa, faqatgina zapchastga garantiya berilmaydi, lekin xizmatga garantiya beradi. Ayb xizmatdan bo'lsa, Xudo xolisi tekinga to'g'rilab beradi. Hammaga sog'lik salomatlik. Qarshili akalarga bir nima deb qo'y, kelinglar kutamiz. Comfort Tuningdagi sifatni Qashqadaryoga ham qilishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling. Shogirdlarni ko'paytiramiz, bolalarga tekinga xonalar o'rgatamiz. Ular ham ro'zg'origa pul olib kirsin. Sababchi bo'ling, yaxshi bola bo'lishligiga ularni, Xudo xolisa shogirdlarni. Sog' bo'linglar. Kimdir shogird tushmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. O'zingizdagi, ya'ni to'g'ri keladigan bo'lsa, shartlar bularga buni sharti sizlarga to'g'ri keladigan bo'lsa, yosh ukalarimizni ayniqsa yozdi. Hunar o'rgatishligiga qiziqadigan bolalarni yo'naltirsanglar yaxshi bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun tashakkur. Mashinani iloji boricha sotga qilib bitirishga harakat qildik. Hikmat ukam kamera ortidagi qahramon yonimda turibdi. Haqqiga duo qilib qo'yasizlar, Xudo xolisa. Ha, bu xayrlashuv Rahmatjon. Bu o'zi Ahmadjonning ustozi hisoblanadi, Hikmatulloh. Mana, shogirdi shogirdida bu o'ziga. Hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, rahmat.